İçki işler organlarının cemaat xavfsizligini ta'minlash ve jinoyatchilikka karşı kurash sohasidagi faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror asosida joylarda ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan barcha xodimlarning umumiy dunyoqarashi, siyosiy ongi, ma'naviy va intellektual salohiyatini oshirishga qaratilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Mana shunday tadbirlardan biri Xorazm viloyatida bo'lib o'tdi. Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasi, kadrlar boshqarmasi va Urganch shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tashabbusi bilan tashkil etilgan navbatdagi ma'naviy ma'rifiy tadbirga ichki ishlar organlari va xizmat vazifasini bajarish paytida qahramonlarcha halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari taklif etildi. Tadbirda viloyat musiqali drama teatri aktyorlari tomonidan Jaloliddin Manguberdi spektaklidan parcha namoyish etildi. Monologlar aytildi. Bugungi tadbirimizni bizga Jaloliddin Manguberdi haykali poyida o'tkazmayapmiz. Chunki Jaloliddin Manguberdi mardlik, jasorat, vatanparvarlik timsoli sifatida xalqimiz qalbidan chuqur joy egallagan. Tadbir yakunida qahramon xodimlarning oila a'zolariga ichki ishlar boshqarmasi tomonidan esdalik sovg'alar va badiiy kitoblar topshirildi.